yerdeki boladigan iş taraftarıman. Bomaydigan iş taraftarıyamaz mı min? Birisi adamlar tosuklık kıp apke min kaldı işe kaldı norazı kıl yaptı. Bunu mesela prezidentin farmanında palanca cahiden kılınsın degen cahiy yok. Bana şundan norazı boygan halk bugün şu yürge yığılıp bana şu meselelerini muhakeme kılıp durdu. Halkın nar yakını kança gektörler var hemesi doğru. Asası mesela şu yürge gitti yaptı. Prezidentin iltimasımız şükür min şunlarda halkı birsin yordam kısın bizde halka. Surxondaryo viloyati Uzun tumanining Bobotog' hududidagi 4 ta mahalla aholilari hozir shu yerda yig'ilib turibmiz. Bu yerga yig'ilishimizning asosiy sababi prezidentimizning Bobotog' davlat o'rmon xo'jaligi hududidan Bobotog' milliy bog'ini tashkil qilish to'g'risidagi farmoni asosida. Biz mana shu Bobotog' o'rmon xo'jaligi hududida milliy bog' yaratish uchun biz qarshi emasmiz. Qarşıyamazmız. Çünkü sebebi Bobotog' Davlat Orman Xo'jaligining 75 bin gektar maydanı var. 75 bin gektar maydanının bana hazır alıp gelip fakat Bobotog' Orman Xo'jaligidagi komutanın başlığı Ortak Bakirov, Orman Xo'jaligining direktörü Ortak Arif Jabbarov, yana bitta hali mutaxassis bo'lmagan Yeratov Erkinler birlashib mana şu Bobotog' Orman Xo'jaligining Chagam Orman bölümünün 6-chi, 7-chi kvartallarini gidi 4000 gektardan oshiroq maydonda yana shu milliy bog' aligiga qo'shib qo'yibdi. Mana shu milliy bog'ning shu 6-chi, 7-chi kvartallardan mana shu yerda Bobotog' hududidagi 2 ta mahallaning asosiy fermerlarning chorvamollarini ham aholining ham chorvamollari faqat mana shu kvartaldan o'tib yoylovga boradi. 1.5 ming gektar tog'ning tepasida yoylov bor. Yoylovdan tushib keladi kuzda. Mana shu yo'lni qomab tashlagani uchun mana shu masala ko'tarilib odamlarning noroziligiga olib kelib keldi. Mana shu 6-chi, 7-chi kvartallarda milliy bog' yaratish uchun birinta bu o'simliklar dunyosi ham, hayvonotlar dunyosi ham, hayvonotlar dunyosi uchun suv ham mavjud emas. Nima uchun mana shu joyda bular hozir buni tog'dan tayidan kelib, buni chegarani hal qilib shu fermer xo'jaliklarining aholining mollari ham yoylovga chiqarmay o'tiribdi. Biz prezidentning farmonidan hech qachon qarshi emasmiz. Mana shu milliy bog'da mana shu Chagam o'rmon bo'limining bir qismi, Hazrat Bobo o'rmon bo'limining bir qismi, Payzova o'rmon bo'limlaridan qo'shib qolayotgan 70 ming gektar ichidan 12 ming gektar yerda tanlab olsa archazori ham bor, pistazori ham bor, o'simlik dunyosi ham bor. Yovvoyi hayvonlar uchun suvlari yetarli. Mana shundan norozi bo'lgan xalq bugun mana shu yerga yig'ilib, mana shu masalani muhokama qilib turibdi. Bu masalani atroflicha o'rganib, xalq mutaxassislar ishtirokida hal qilinmasa, aholi ahvoli qiyin bo'lib qoladi. Endi bu yerda milliy bog' yaratib, nima yaratayotganini men tushunmayman. Men o'rmonchiman. 33 yil Bobotog' o'rmon xo'jaligida ishladim. O'rmonchi mutaxassisman. Men uning milliy bog' nima, zapovednik nima, o'rmon nima, hammasini men xudoga shukr yaxshi bilaman, ma'lumotim oliy. Bu narsaning hammasini tushunib o'tirib, bundan oldindan men bir necha marta murojaat qilganimda hali bu shakllanmasdan Bobotog' o'rmon xo'jaligidagilar chaqirib olib, mana siz shunday murojaat qilgan ekansiz, men aytdim men murojaat qilganman, lekin meni milliy bog' tarafdariman, ertaga bo'ladigan ish tarafdariman, bo'lmaydigan ish tarafdari emasman men deganimdan keyin ular mendan yozdirib oldiki, mana siz aytgan joyga ko'chirishimiz uchun siz bizga mana shuni shunday o'zingizning fikringizni yozib beringda, qo'l qo'yib bering dedi, men yozib berib qo'l qo'yib bergandim, ularning birontasi e'tiborga olinmadi. Keyin bilsam asosiy sabab bunga mana shu keyingi mana shu 70 ming gektar yerdan ularning tashkillashtirilmayotganligi, u yoqda karvokzorlar bor, o'rmon xo'jaligi kavrak. Bundan keyin avvaldan ham oxiri bir necha marta men bu to'g'rida gapirib kelganman. Kavrakni Bobotog'da tugatib boryotir. Mana shu kavrak masalasi uchun shu yoqqa tiqishtirib turibdi-kan milliy bog' deyman. Milliy bog' bu yerda hech qachon manfaati ham yo'q. Biron birimizdan kim mutaxassismini meni bilan bilib yurib o'rgansin, men mana shu hammasini dokazat qilib beraman, ko'rsatib beraman. Bu yer hech qachon milliy bog'ga loyiq emas. Yaramaydi. Milliy bog' bo'lishga loyiq emas.
Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Biz ham shuning tarafdorimiz. Biz milli bog'ga hech qachon to'siqligimiz yo'q. Lekin mana atkep, mana shu yerga hammasi narsani tiqyapti. Hazrat bova degan men o'zi ovchi bo'lib yurganman. Mir tog'dan nar yog'ini qancha gektorlar bor, hammasi to'g'ri. Ana shunga qayerga suv bor, chechek suv bormi, boshqa mor bor o'shalar aytganlari. Neki bular bir ikkita odamlar to'siqlik qilib, apke mini xalqni ichiga xalqni norozi qilyapti. Xalqni norozi qilib, mana shunday xalqni ko'ryapsizmi o'zingiz? Man xalq shu jalvisi kelgan. Mana shu uchun mini bir tog'ga chiqishib kerak. Bu yerga bir zavod yo'q, fabrika yo'q, biron narsa yo'q. Odamlar shuni tog'dan g'ardigur mafiyadanlarda mafiyati bor. Ana shu uchun bu bo'lsa xalq uchun xalqni buni to'siqlik qilyapti. Buni shu uchun Hazrat bob bizni rozichimiz mana komissiya keladimi boshqa kelib joylarni biz bilamiz, ovchimiz. Xuddi Hazrat bobning hammasini bilamiz. Suvlari bor, manzara joylari bor, hammasi bor. Mana faqat shu mana daira jaglarga mana granisa bo'ldi, makan bo'ldi. Mir iltimosimiz shulki mana suvlarda bitta qo'ymasin, ikkita qo'ysin. Bu yerga ham bor. Mana xalq mana 10 kilometr, necha kilometrdan molni olib dairadan sug'ora olmaydi. Mana shunda nasosimizga suv yo'q. Bir kun kelsa bir hafta yo'q. Mana shunday. Biz qilgan gapimiz mana shunday prezidentga iltimosimiz shukr mana shularni hal qilib bersin, yordam qilsin bizga xalqqa. Prezidentning farmonidan asosiy masala milliy bog' tashkil qilish. Milliy bog' tashkil qilish uchun ayrim bizdagi baribir noto'g'ri tushunchalar, talqinchilar xalqni qarshi bo'lyapti, unday bo'lyapti degan gaplar chiqaryapti. Buning hammasi noto'g'ri. Milliy bog' bo'lishdan maqsad shu mamlakatimizda o'simlik dunyosini, hayvonot dunyosini saqlab qolish, yangilarini tashkil qilish. Shuning uchun shu hayvonot dunyosi nimasi bilan birgalikda, o'simliklar dunyosi bilan birgalikda shuni rivojlanadigan joyni tashkil qilsa bo'ladi. Chunki hozir mutaxassislar oldingilar aytishdiki, qayerdan qilsa bo'ladi. Hozir bular tashkil qilayotgan joyda umuman unga sharoit yo'q. O'simliklar dunyosiga ham, hayvonot dunyosini rivojlantirish uchun. Asosiy masala shu yerda ketyapti. Ikkinchi masala shu qilinayotgan joydan xalq moli, fermerlarning mollari yaylovga chiqish kerak. Shu yer bekilib qolsa, undan keyin qiyinchilik bo'ladi. Shuning uchun xalq ozgina norozi bo'lyapti. Shuning uchun biz iltimos qilardikki, shu masalalarda alohida bir o'rganib, mutaxassislar bilan birga shu yerdagi mahalliy aholining vakillari bilan birgalikda o'rganish kerakdagi shuni bir qaytadan ko'rib, uni masalan prezidentning farmonida palancha joydan qilinsin degan joyi yo'q. O'rmon xo'jaligi tarkibida qilinsin degan, o'rmon xo'jaligi tarkibida yer ko'p. Shu narsani o'simlik dunyosi va hayvonot dunyosining rivojlanadigan yaxshi joylari bor, shu joylardan qilsa yaxshi bo'ladi menimcha. Prezident portaliga shu milliy bog' masalasi bo'yicha yuqoriga murojaat qilganimizda viloyat o'rmon xo'jaligi boshqarmasidan shunday javob bo'ldiki, hech qanday chagan 5-bo'lim nimasida milliy bog'i joy ham ajratilgani yo'q, hech qanday tashkil ham bo'lgani yo'q. Bu milliy bog' odamlari o'z boshimchalik bilan nima qilyapti degan javob oldik. Bu yerga milliy bog' tashkil ham bo'lmaydi dedi. Sababi bu yer xo'p, hayvonot olami yashash uchun hech qanday sharoit yo'q, issiq, suv yo'q. Bu yerda hayvonot olami yashay olmaydi, o'lib qirilib ketadi degan javobni oldik. Yana bitta masala, bu yerda aholiga ishchi o'rin yo'q, ishchi. Aholi faqat 4 ta chorvasining hisobiga nima istiqomat qiladi. Bu tomondan milliy bog' bo'l nima qilsa, aholi bu yerda umuman yashash sharoiti, turmush sharoiti juda og'ir bo'ladi. Shu masalada sizlarga murojaat qilmoqchiman.